onam sher yozsam, yozolmayapman. Ko'z yoshim yozuvni yuvib ketyapti. Musofir do'stlarim men bilolmayapman, bugun kim onasini sog'inmayapti. Shu pulning ishqida dunyo kezyapmiz. Ba'zan yig'lab, ba'zan kulyapmiz. Bir musht bar bizni uyda kutyapti. Ayting, akalarim, opalarim, bugun kim onasini sog'inmayapti. Barchamizni baxtimiz yodonalarimiz sog' bo'lsin. Topmoq, yo'qotmoq. Yo'qotmoq, topmoq. Sen so'lib, men yashnab to'lishimga boq. Sensiz topganimdan ko'proq yo'qotdim. Sen meni yupatding, seni yig'latdim. Sen meni yaratding, seni tugatdim. Uyanmay, ona deb kelishimga boq. Joningdan aylanay, turgin jonga jon. Yo'l xarab bo'ldimi jigar bag'ring qon. Boqma, boqma ko'zlarimga bemajol xasta. Mening topganlarim gul bir dasta. Yo'qotganim sen endi onajon. O'z yetim o'zim yeyishimga boq. Buyursang qo'limdan kelmaydi meni. Ayt, pichan yig'ayman, o'tin yorayman. Itdek oyog'ingga suykalgim kel. Rossiyada qiynalasan, o'tdinglar sahna chiqishtirmaydi, musofirchilik qiyin deyishardi. Hech nimadan qiynalmadim. Uy, joy, ish, hammasi zo'r bo'ldi. O'rtoqlikka mana bitta boshqa narsa qiynaldi. Onamni sog'indim. Do'stlarim, ota-onangiz qadriga yeting. Yetmasangiz, bir Moskva kelib keting. Assalomu alaykum. Yoningda men bor-ku degan onam bor. Onasi bor yashash uchun.